zura onasini xotirlab ta'sirli so'zlarni yozib qoldirdi ijtimoiy i̇şte tarmoqlarda aktrisa aziza nizomovaning o'zbekiston haqida o'qigan ta'sirli she'ri iliq kutib olindiuyg'onmagan qancha bilmaydi hech kim saharda uyg'onib ko'z ochdi, shukr. qora mayz bilan novodbol bilan tinch nonushta qilmoq qanchalar qa ko'rdik bobo quyoshni. goh yozda qiziymiz goh yashnar bahor kapalak raqsini maysa rangini umrida bir bora ko'rmaganlar bor yurib charchadingiz toliqdingizmi noshukurlik qilmang ozgina o'ylang oyoq kiyimi bor ammo kiyishga oyog'i yo'qlarning holini so'rang libosingiz yoqmay jig'ibeyronsiz kiyim ko'pligidan yotar qalashib do'ppi toplar deb jon qayg'usida tentiydi <imitation> qashshoqlar ushoq talashib bolalar uyda g'arib go'daklar zor yurar bir marta ona deyishga ikkita isqnon oling olingda darrov boring onangizni ko'rib kelishga bugun sizni ishdan bo'shatishdimi shumi tashvishingiz shu shumi muammo qarang o'z uyini bo'shatib qo'yib muhojirlar yig'lar vatandan judo orzu havas ko'rmay o'tayapman deb noliyapsiz balki o'g'rinyapsizmi qaydadir ochlikdan qirilyapti xalq suv deb yig'layapti eshityapsizmi o'g'lingiz shifokor bo'ladi bugun uni quchoqlaysiz g'ururga to'lib qaydadir bir ayol o'ksib do solar bola yo'q beshikka boshini qo'yib oxirgi pulni ham ishlatdingizmi xudo yetkazadi banda rizqini umr tilang xasta bemorlarga siz bugun kimlarningdir oxirgi kuni boriga shukur deng yo'g'iga sabr choyxonaga chiqing kutar ulfatlar to'ylarga borasiz chiroyli bo'lib qo'lingizga to'lib ketgan to'yg'atlar tog' desangiz tog' bor bog' desangiz bog' daryolar mavj urar har tomon yashnar to'lib toshib yotar to'kim bozorlar kim nima istasa o'shani topar doim sergak yuring va ahil bo'ling vatanni avaylang to'rtta tomonda yana bir chiroyli kun o'tmoqda tinch baxtiyorlar yurti o'zbekistonda shohjahon jo'rayev samarqandlik muxlisalari qurshovida sharof muqimov o'n <imitation> birinchi aprel kuni tug'ilgan kunini nishonladi xonanda rafiqa sungaatab pishirgan tortlar rasmini sahifasiga joylab minnatdorchilik izhor etdi jahongir poziljonov dubayga uchib ketdi riqstilla abdullayev dilnoza kobayeva bilan tushgan suratini sahifasiga joyladi ozodbek nazarbekovni madaniyat vaziri sifatida qilgan ishlariga qanaqa baho berasiz masalan nima qildilar mani xabarim yo'q nimadir qildilarmi olasizmi misol masalan mana shu yerda mana shu yerda mana shunaqa qildilar endi ozod akalar o'zi umr mobaynida birovni ashulasini aytgan qanaqa qilib u nimadir qilishi mumkin manga endi qanaqa qilib o'zi birovni ashulasini aytgan o'sha musoxon akani ashulalarini oxirgi ijodlari asosan aytishgan qanaqa qilib mumkinmas qobiliyat bo'lsa aslida deydi sadiy sheyroziy qobiliyat asrida, qobiliyat bo'lsa aslida tarbiyat unga qiladi asar rostmi qobiliyat bo'lsa aslida tarbiyat unga qiladi asar qancha urinma bo'lmas sayqali temir aslida bo'lmasa javhar deydi ya'ni qancha urinma bo'lmas javhari yani yaltiroq temir aslida bo'lmasa javhar va ya'ni bo'lmasa qolur deydi iso eshagi deydi shundoqcha qolur iso eshagi hatto u iso payg'ambarni eshagi bo'lsa ham shundoqcha qolur iso eshagi makkaga borib kelsa ham agar ya'ni aytyaptiki iste'dod bo'lsa foydasi yo'q vazir bo'lasan san kim bo'lasan ya'ni hech kimni haqorat qilmoqchi emas agar iso payg'ambarni eshagi hajga borsa ham hoji bo'lmaydida короче o'shaning uchun mana bu ishlash kerak mana bu ollohni bergan aqli bor shuni haqorat qilish kerak emas insona ishlash kerak aql ishlamasdan vazir degan maqom ishlamaydida o'sha aql ishlashi kerak bog'cha bolalariga maqom qoyibberish kerak debdilarku o'shaning uchun madaniyat vazirligi taraqqiyoti uchun ozodbek nazarbekov hech narsa qilaolmaydi aziz do'stlar afsuslar bo'lsinki manair yomonligi ham yo'q lekin musiqa degan olamni tasavvur ham yo'q u odamlarda просто yo. yallama yorim yallola yallolasanchi degan janrdagi ishlar bilan madaniyat vazirligi